Gruziyaning Tbilisi shahrida dzyudo bo'yicha Grand Slam turniri o'z nihoyasiga yetdi. So'nggi kun dasturdan o'rin olgan bahslarda 90 kilogramgacha bo'lgan vazn toifasida hamyurtimiz Umar Bozorov musobaqaning oltin medaliga ega chiqdi. Vatandoshimiz finalgacha bo'lgan yo'lda IJF bayrog'i ostida harakat qilgan Yavor Varapeo, gruziyalik Sosoy Bilashvili, vengriyalik Petr Safrani hamda niderlandiyalik Mark van Dijkni mag'lubiyatga uchratdi. Nihoyat oltin medal uchun kechgan final bahsida Bozorovga fransiyalik Aleksis Matyo raqiblik qildi. 25 yoshli dzyudochimiz hal qiluvchi bellashuvda Vazari hisobda ortda borayotgandi, lekin Bozorov iroda ko'rsatdi va ippon bahosi bilan comeback amalga oshirdi. Taqdirlash marosimidan so'ng Tbilisida O'zbekiston davlat madhiyasi yangradi. Shu tariqa Umar faoliyatidagi ilk xalqaro turnirda shohsupaga ko'tarildi. Bozorov oltin medal bilan birga jahon reytingi uchun qimmatli ochkolarni ham qo'lga kiritdi. Terma jamoamiz esa musobaqani 2 ta bronza va 1 ta oltin, jami 3 ta medal bilan yakunladi.